Bor. Ochib beraman. Bo'ldi, ochib bersang. Voy voy, ishtonni rangi bilan. Yorgan. Ishtonni rangi bilan bir xil qilaman Ishton desang ya. emas bu, jonginam. Ha, nima bu? Ishton boshqa qizlaringda bo'ladi. Ha, Qancha dostsan endi? 1650. Nima? 1650 dollar. Telefoningni olganda, man unaqa "да, нет", abd deb o'tirmayman. Hop. Bo'ldi. 1580 ko'rganman. Yo'q, 1500. Instagramingda. Yo'q, 1580 bitta sim kartali. Bu ikkita sim kartali so'rovding, ikkita sim kartali olib kelib beryapman. Aytish kerak shuni boshidan. Сразу narxi o'tirmasdan. Menga shu narxda qilib berasan, olaman. Yo'q, shu narxda qilib beraman, sharti bo'ladi faqat. Nima shart ekan? Shartini keyin Bundan aytaman. Turja shart partdan kelyapsan уже. Yo'q, yo'q, tushundim. Shartini keyin aytaman de faqat. Nima ekan? Shartini keyin aytaman deyapman-ku. Garangmisan, eshitmayapsan. Nima bo'lyapti? O'ylayapman. Ha, Nima Babi, shart ekan babi unda? telefon g'oyibidan kelyapti-yu. Tunda o'tib turur, вообще jon. Пиздец. Voy vo. Katta ekan a, mashina. Nima? Mashina, mashina, mashina. Katta narsalar yoqadi bizga. Ha, yo'q. E. Sanga ortuchasi bilan. Ortuchasi bilan ortuchasi kerak emas, buyurmaydi ham. Nega buyurmas ekan? Bizga buyuryapti-yu. Yo'q, e. Qara. 12 300 dan ko'paytiramiz, 1580. Qiziq emas, To'xtab, qiziq emas. To'xtab tur. 1580 ga ko'nding, sharti bilan. Bo'ldi, qilavergan, keyin gaplasha olaman uni. 19 million 434 ming bo'lar ekan. Man ham maydalashib o'tirmayman, 34 mingni скидка. Voy, maydalashmaganingda shuncha скидка bo'ldi, bo'ldi. 19 19 million 400 bo'ladi. Bu yerda пачка mi? Пачка, sanava. Xo'p, 1 2 3. Mana 600 ming so'm. Ko'proq bermaysan, bering. Yo'q, boshqa bera olmayman. Ortuchasi bo'lmaydi pulim. Yaxshi kunlaring. Bo'ldi. Umuman gaplashmayman sen bilan, Voy, iloji o'lib boricha. turganim yo'q. Man ham o'lib turganim.